Dada, shu bugun bir dam olay выходной-ku. Damni o'tang o'ladi, ye? O men sanday vaqtimga qo'limga ketmam bersalar, men bir qo'zishni boshlasam hech kim to'xtata olmasdi. Bir qo'zganga Amerikaga qo'zib ketgan, o'zim bilmay. Ben o'zim qilaman. Ya ben o'zim qilaman buni. Bittadan cho'g' o'lmang. Qo'shitga berman. Nima edi bu? O, to'qlik, ha. Yakhanda kuni. Yo, bana. Nima ekan bu? Yo, bana tilloku. Dada! Yo, bana bobomurod. Bu tilo emas u. Smesli tillo emas. Menga bering, nech pul berasiz bunga? 200 ming. Nima? Ya 200 ming debdi. Qanday so'ygan bu? Siz o'zingiz 200 mingga berasiz. Ha, nech pulga berasiz? 500 ming. Nima, tillodanmi? Nima tilodan? Tangayiz. Menga asab bering. 250 ming. Oxiriga. Marojniy. Ya bu ye, marojniy ye. Chop uyingga bor. Otasidan endi qutuldim. Muqim uyog'li bizani uyiga. Dada, ana Sadullo ekspert nisbati bilan bizani nayband qilib ketdi. Mana Instagramga qo'ygan go to ket deb qo'ygan. Yo, bana пхет, uyog'li qani? Demak, ey! Папочка, привет! Я пришел домой. Сарторош o'g'lim keldi-ku. Папочка, привет, как дела? Voy, мамулька, Voy, charchagansiz ishlar bilan o'ynayman, skalka chaladi. Voy. Ana. Hamza, tez uyima keling. Hozir uyimda qon to'kiladi. Niye? O'ttak. Hamsiya? O'g'lim sartarosh degandingiz-ku? Sartaroshda mana 3 yildan beri endi ko'raman-da buni. Папочка, я не сарторош, я стилист, понятно? Стилист ekan. Блин, мамочка, это что такое? Men bugun sizni shunday krasivoy qilaman, adam bugun oqadilar. Mani yuragim ko'tarmaydi buni. Urib o'ldiraman hozir men. Ay, to'xtang, Hamsiya, urmang bachani. Ana shu urib o'z bachani jilla qilgansiz. Urmang, yaxshi gap bilan tushuntirsa bo'ladi-ku bachaga. Menga qara, jiyan, sochingga qara, kiyimingga qara. Senga shu yarashib o'tiribdimi? Erkak qilgan, mujik qilgan ish qilsang bo'ladi. Bor sochingni oldir, yugur. Jonim, men даже kech qotganimda ham yugurmayman. Voy, yuzingizdan aylanmay, sevishingizni ko'raylik. Hamsiya, sizni bachangizni men ham ursam bo'ladi? Soling. Hamsiya, nerish qilmang, yaxshi bo'lib ketadi olamman. Bo'ladi nasib etsa. Mayli Hamsiya, yadomoy. Mayli, paka. Aka ukalar bormi? Ataga olsan. Ishda aka olma aka, ertaga osh bor ekan, o'shanga ozgina uxlab olaylik. Bo'ldi, yot, ozgina uxlab ol. Men qara ishing qupladingmi? Ha, qupladim. Bor qarab ke. Hey, mana Nasib opa ochib bo'ladi, o'sha yerda sigaret olgan. Mana sigaret. O'qishlaring nima bo'ldi sana? Voy, endi o'qiyapman, hozir uxlayapmiz, shu payt aytib bermayman. Uxlashing kerak aytganchi. Men senga o'zim o'qish paytimni aytib bering. Ha, bilaman, o'qishda paham bo'lgansiz, zo'r bo'lgansiz, qichi yurgansiz, bo'ldimi? Unda maktab paytimni aytib bering, senga maktab payti qichi bo'lganmi? Yaxshi dam oling, undan ko'ra. Tushunmadim. Kino ko'rasizmi? Ertalab oshga borish kerak. Tushunasizmi? Uxlashga berasizmi, yo'qmi? Otganni ko'rdingmi? Tiray. Otganni ko'rdingmi? Hop qaytaraman. Odam mazagansiz. Ertalabki butunlik qo'yib qo'ying, turg'izib yuborasiz meni. Budillik qo'yib qo'yganman, uxlayver. To'roningdan. Onasini uyi tarafga. Yonmaydi bu televizor. Bugun Abduqodir Husanov o'ynaydi. Sotish kerak bu televizorda. Nima? Ertalab to'r bilan turasan, kuyna bozorga. Sotib kelasan. Dada, siz zamonda arqaga qo'yganmisiz, o'zi blogerlar chiqqan, bitta reklama qilasiz, tirrasini sotib beradi. Aniq shuni reklama qilish kerak. Mana shu zakonni qilib reklama qilib bersangiz, klient chiqsa biz sotib buni mana qilib. Lekin ana xizmatni Pulini sirasi. ishlar o'zimiz sirasi zakonni qilib joyiga qo'yaman. Qizlar yigitlar, bugun bizda не обычный reklama. Mana bu yerda televizorni ko'rib turibsizlar. Bu televizor sotiladi. Bunga примерно yokida 3 yokida 4 asr bo'lgan. Xolos ota-bobolarimizni ko'rib qo'ygan televizor. Narxi 500 ming so'm kerak sirlargan joy bor. Ichida pastavkacha bilan mana bu antennachani просто takka qo'shib beraman.
Tuberkuloz bo'lganmisiz? Muncha yetalabsiz siz. Pulni bering yopdi. Ha, pul. Mana. Manga bering dadam. Mana ekan, qarzingdan ber. Mana. Ana shu pulga men chin yurakdan rozi. Ko'p bo'lsa ham qaytarib berish shart emas. Ама Киджон, стоит $350. Ma, keyin berasan. Mana singlim, biz siz bilan reymi? Darashotga video qo'yilmaydi. Yo, o'zi shuni ham qo'yib o'tirmang, Telegram kitobdiki o'zi. Antena qolganda. Antena. Tushunarli dada qo'paring. Yop, bana bobom. Onangga. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'ldi? Amaki, ochiladilar. Nimaga o'chiradi bilan? Tinchlik? Shu yerda o'g'li stressga bular sochini taqatmoqqa kelmish. Qo'ymaydi to'yma. O'z o'yima. Asalim, ozgina tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada ochrat ko'payib ketdi. Hozir odam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangga. Hamsa, o'g'lim siz tarafga qarab qochyapti. Katman-patman bilan urib saqlang. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarang-da. Nima qilayman o'zimni? Nima qilay? Qo'ying urmang, buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsa. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nimaga? Shunday o'qinglar. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Men aytdim, o'ylantirsangiz quloqingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. Nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, prichoska. Sog' bo'lasizlar. Ketinglar, to'xtagali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsa. Bachangizni kallasiga tepsa maylim. Teping. Bu sevgan qizingning shuncha sharti bor ekan, menga bir og'iz aytmaysan, bolam. Men o'zim hozir hammasini hal qilib chiqaman. Voy qizim, agar meni uyimga kelin bo'lib tushadigan bo'lsangiz, faqat meni aytganimni qiling bo'ldi, qolgani chipuqa, tushundingizmi? Men oxirgi bitta gelik so'rayman. Nima qilasiz gelik? To'yga chiqmoqchimisiz, ha? Kattinchi qilib. Ana Pistach Nasibani qizlari gelik so'rabdi. Men ham so'rayman. Agar u menga olib bermasa, u men uchun red flag. Nima bu red flag? Qizil bayroq. Ha, mazam bo'lmayapti. Necha kun o'tib kutar ekan bu? Короче, ikkinchi shartim, to'ydan keyin men alohida yashayman. Nima обязательно alohida? Sarv kasal bo'lib qoldingmi qizim? Banzaqda birga yashamaymisan men bitta. Men alohida yashamasam, u men uchun red flag. Obbo, sen uchun hamma narsa red flag bo'lyapti-ku qizim. O'g'lingiz kamida oyiga $10,000 topish kerak. $10,000? Ma'g'ara qizim, bu kimdan qarzing bormi seni kattaroq? Yo adayni qarzi bormi? Agar u oyiga $10,000 topamasa, men uchun red flag. Ma'g'ara, stop. Senga tarbiya bergan, mana shunaqa darajaga olib kelib qo'ygan oyingni ismlari nima edi? Sanobar. Ha, ana o'sha Sanobarni men o'zim ushlab olib red flag. Dadam, sizga klient keldi. Yo, bana bobom rot, Sadullo bedey sen bilan qanaysan? Nima degani bu? Bor darrov Sadullo parkovkan oldiga o'tir, bir joy ketamiz degani. Assalom jonim, qachon? Bu yoqda gaplari bor ekan sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz olib ketgani keldim. Uyga kiramiz, kirib bermaydimi? Yo'q, siz tushunmadingiz. O'g'lingiz e'lon bergan ekanlar. Dadamni sotaman deb. Dadam sotaman? Necha pulga sotaman degan ekan otasini? 35,000. Dollarmi? So'ng Men siz sotganim yo'q, arendaga berdim. Otani kim arendaga beradi? Men senga zax mashinani arendaga berasan. Uyga o'tirib baribir bir kishi ishlang dedim-da. Bunaqa ayolchalarning niyati yomon bo'ladi, tushundingmi? Kiyimlarini, mashinani qara qimmatligini, bular kuchida ishlatadigan, oxirga pulingni ham bermaydi. Shartlar nima? hech qanaqa shart yo'q. Prosta pasportlarini berib qo'ysalar bo'ldi. Aytdim senga yetib sotadi bu. Bahma qilmang, zo'r bilan buyuring dedim. Plan Sekin Sadulloga tiqib yuboramiz buni, tamom. keyin Sadullo Rossiyaga qo'rizor bo'lib pasportini ololmay, ay maladi. Qasos sizni olasiz, dada. 5 kara 5. Ay, bo'l. Sen haromga men aytdimmi, kara ver. Necha yil? 3 yil, balki undan ham ko'proqdir. Nima ish qilishim kerak o'zi? Hech nima ish qilmaysiz, pasportingizni berasiz, zaksdan o'tamiz. Men bilan yashab, mashinalarimni haydab yursangiz bo'ldi. Mayli, davay. Dadam, Nimaga? Chishsiz, dadam. Chishdiz emas. Chishdik. Yo, bana bobomni. Keling. Keroq ketibsan men bacham. Sizni xursand qilmoqchiman, papchika bugun.
O'ldirmoqchimisan? Yo'q, nimaga tug'ilgan kuningiz-ku? Sizga pодарок taxlaganman. Yuring, siz ko'rsatam qo'rqmang. Tadam. Sizga papchika. Manga bu. Har bir istagimning chorasini topgan menga Papchika qalay yoqdimi sizga? Rahmat, bacham. Kutmagan. Sizni yaxshi ko'raman, papchika. Mana aka, ana hujjatlarga imzo cheking, bunisiga va tagidagisiga. Ha, sho'ram. Ha. Mana qarab. Havoli o'zi yaxshi mashinami? Ha, kim siza havol yomon mashina deb aytdi. Hozir havol bozorlar sindirdi aka. Kamiga Buxoroda hamma havol mashinasini olib yuribdi. Motori Nemitskiy. Tanlab alishmaz aka havol. Papchika, mashina yoqdimi sizga? Yo'qdi. Zo'r mashina ekan. Rahmat. Endi ishimni davom ettirsam bo'ladimi, pap? Endi mashina olib berdim deb xohlagan ishingga ketmoqchimisan? Ha? Mahallada boshim ko'tarib yura olmayapman. Bu qanaqa kasb bu? Erkak kishi yetadigan ishi? Yaxshi pul keladi-da, hay, pap. Bitta uy olib berozman. Bu. Qizlar, nima bunaqasilar? Aziz. Og'aynimni to'yi edi bugun, esingdami? O'sha yoqqa borib kelamiz. Tezroq tayyor bo'l. Hozir. Qanchada tayyor bo'lasan sen, ey? Men tayyorman. Oldinroq tayyor bo'ldi azizlar. Taassurotlaringiz qanaqa? Man to'g'risini aytsam, uyda yig'ishtirilgan, xotinim bo'yanib, kiyinib tayyor bo'lgan. Eng qizig'i 3 minut 49 sekund ichida tayyor bo'lgan. Tushunasizmi bu narsani? Tushunman. Qanaqa bu darajaga erishdingiz? Bizaga ham o'rgatasizmi? Qo'shnini xotini shu siri chiqdi-yu. Ani demani xotin shunaqa bo'lsa, bu joyga mehmonga boramiz degan 3 kun bo'yanadi. Iplos. Ayollarga murojaatingiz. Sizlar borsizlar kimsiz? Hozir bir minut, aka. Alo. Yasalli kiygunlaringcha to'y tuga bo'ldi. Kelmay qo'yaverlaring. Nima? To'y tugabdi. Uf, endi hech qachon voqli tayyor bo'lmayman. Ayollarga murojaatingiz. Sen iplos meni intervyuni vaqtim bo'lmaganingda shunaqa bo'lmagan bo'lardi.